Janubiy Qozog'iston viloyatining Sarag'osh tumanida chegara xizmati va militsiya xodimlari 18-22 may kunlari o'tkazgan amaliyot davomida 428 nafar O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. Bu ma'lumotni ozodlikka tasdiqlab bergan va o'zini Sattor deb tanishtirgan Sarag'osh tuman ichki ishlar bo'limi xodimi hozirda bo'limda o'zbekistonliklardan deyarli hech kim qolmaganini ma'lum qildi. 18-22 4 kun 5 kun mashta chegarachilar bor u. Ular bilan birga reyd qilib, reyd paytida endi granitsa bizda katta shu tomonlardan olib keladi. Bizda oformit qiladi, sotka oborat, mushtrat qiladi, yuboradi bo'ldi. Bizda ko'p turmaydi mana bitta. Сразу оформить қиламиз, сразу сотқа жиберемиз. Сот районна сутка боради, шундан сразу ни одного человека здесь не будет стоять. Совсем хамиди. Сутку берадиган бўлса, двое сутки, 15 сутки они будут здесь лежать. Шу натура бўлмаса битга олиб келмайди, нима қилади? Биз киргизмаймиз ҳам битта. Просрочный бўлади, анақа миграционный карточкас борми? Шуни вақт ўтиб кетади. Бўлмаса объезддан ўтади. Вақтин yo'q, picha turmaydi vaqtli. Shunaqa narushini, har xil narushini, dedi navbatchi ofitser. Suhbatdosh 2 kun oldin ichki ishlar bo'limi hovlisida reyd paytida ushlangan katta guruh o'zbekistonlik mehnat muhojirlar turganiga ko'zi tushganini tasdiqlab berdi. Nonlegal migrant 2015 tadbiri davomida mahalliy migratsiya qonunlarini buzgani uchun ushlangan o'zbek muhojirlarning aksari allaqachon sud qarori bilan Qozog'istondan chiqarib yuborilgani ma'lum bo'ldi. O'zbekiston poytaxtidan 15 kilometr narroqda joylashgan Sarag'osh tumani militsiya ofitseri so'zlariga ko'ra, migratsiya oqimi tufayli juda murakkab ish uchastkasiga aylanib qolgan. Sattor aka, so'nggi yillarda Sarag'osh tumani orqali o'tayotgan o'zbekistonliklar soni ko'paymoqda deydi. Chernivskidan bir kunda qancha odam o'tadi, bilasizmi? 10 ming odam o'tadi bir kunda, bir sutkada, bilasizmi? Qatqa ketadi, shuni hammasi ketyapti. Rossiyaga ketyapti, Qozog'iston hamma joyiga kelib borib ishlab keladi anaqa. Nimagada? Stroyka qiladi, kafeda ishlaydi, boshqa ubu, o'shim tirchilik bilan kirib chiqyapti. Qarakalpakskiy aysir polni chiqyapti. Mana shu uchqo'z qaplamik yana post bor. Bitta postdan kuniga 2000, 3000 odam shunday o'tadi, shunday o'tib ketadi. Aytib ketadi. Kuniga 400 eng kamiyu. Granitsa kattada bizda, katta 9 ta post bor. Protejeniye u mamtdan boshlanadi, mana bu Maiski degan postdan boshlanadi, Yallamagacha boradi. Qancha protejeniye ko'p shu postlardan, shu granitsadan chegarachilar yuradi. Dedi Sarag'osh tuman militsiya bo'limi xodimi. Qozog'iston migrantlar qabul qilish bo'yicha jahonning 9 mamlakat qatoridan o'rin olgan. Shunga qaramasdan Qozoq parlamentidagi Nur Otan fraksiyasi raisi Aytgul Samakova 2015 yilda mamlakat xo'jaligiga 1.8 million ishchi kuchi zarur bo'lishini bildirdi. Xalqaro mehnat tashkiloti bergan ma'lumotlarga binoan, Qozog'iston Respublikasida bugungi kunda 1 millionga yaqin ijtimoiy himoyalanmagan noqonuniy mehnat muhojiri mavjud. Ulardan 40% ayollardir. Medvek, Ozodlik radiosi, Moskva. Radiosi.